azlar kasır albatenge taş ediyordu. Bismillah. Kasır albatenge taş ediyordu. Ekskluziv reportajını kütün azizler. Vatan kasırdan. Hay. Bu dünyadaki en güzel kasırlardan biri sanaladı azizler. Bu Abu Dhabi Amirinin rezidensiyasının bir kısmı sanaladı. Bir neçe yıllar oldun ise omma uchun ochildi. Bu yerde azizler juda katta davlat ahamiyatga molik bo'lgan uchrashuvlar o'tkazilgan va hanuz o'tkazib kelinadi. Assalomu alaykum azizlar. Biz Abu Dhabidamiz. Abu Dhabini ham yuragidamiz azizlar. Nega yurak? Chunki bu joy Al-Qasr al-Vatan azizlar. Vatan qasrlar. Vatan qasri bu eng mashhur qasrlardan biri sanaladi. Bir necha yillar oldin omma uchun ochildi azizlar. Arab xalqining, Birlashgan Arab Amirliklari xalqining va Birlashgan Arab Amirliklarining ruhiy, ma'naviy va komilligini tasvirlovchi ifodalovchi interyerga ega. Eksteryer ham xuddi o'shani ifoda etadi azizlar. Bugungi eksklyuziv reportaj azizlar Vatan qasri bilan sizlarga tanishtiradi. Jasur Hamrayev sizlar uchun eksklyuziv reportaj tayyorlashdi hozir. Ichkariga kiramiz. Qasrga xush kelibsiz azizlar. Birga qasr ichiga tashrif buyuramiz azizlar. Vatan qasri. Thank you.
Azizlar, dünyadaki en güzel kasırlardan biri Vatan kasırlarımız ve ekskluziv video sizler için. Assalomu alaykum azizlar, maxsus reportaj sizlar uchun. Ko'rganimni sizlar bilan bo'lishni ham qarzim, ham farzim deb bilaman azizlar. Biz Vatan qasridamiz, o'ng qanotdamiz. Biz mana bu go'zal illyustratsiyaga yaqinlashamiz azizlar. Uning arxitektori arab va bu yerda Shayx Zayed ibn Sultan al-Nahyanning go'zal fikri ifoda etiladi. Arab alifbosida azizlar. Yaqinlashamiz va unda nima yozilganini men aytib beraman. Bu go'zallikda bu yerda yozilgan gapning mohiyati yuragingiz tubigacha yetib borsa ajabmas azizlar. Shayx Zayed shunday deydi: boylik bu pul yoki neft emas, boylik bu chin boylik xalq bilan bog'liqdir. Xalqqa haqiqiy xizmat qilish bu boylik. Chin boylikdir dedi. Mana shu gaplar bu yerda ifoda etilgan azizlar. Qarang bu go'zallikka. Mana shu go'zal gaplar tomonida oltin rang ila ifoda etilgan. Bu esa aqlli va dono sultonning gaplaridir. Va o'ylaymanki, bugun Shayx Zayedning gapi juda ko'plab shohlar, sultonlar, prezidentlar uchun dasturul amal bo'lsa ham, menimcha ular xato qilishmaydi. Chunki xalq uchun xizmat qilishni unutib qo'yayotgan davlat tepasidagilar bor. O'ylaymanki, haqiqiy boylikni xalq uchun xizmat qilganlar albatta topadi. Xalqning roziligini topish aslida bu chin boylikdir. Xalq uchun xizmat qilgan rahbargina chin boy sanaladi azizlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ibn Sino'ni
sizlar ajoyib ma'lumot ulashaman. Voy xudoim, gapiring. Sizlar ko'rib turganingiz mana shu illyustratsiya uchun 25 kg oltin ishlatilgan azizlar. Oltin, oltin gaplar uchun ishlatilgan. Azizlar, ma'nosini gapirib berdim va u bunga arziydi azizlar. Hayotda oltin fikrlab, oltin so'zlarni qoldirish sizni bizga ham nasib etsin azizlar. Azizlar, bu xonada shayxlar yig'ilib, muhim masalalarni hal qilgan. Azizlar, biz vatan qasridamiz. Vatan qasrining o'ng qanotini ilm qanoti deb atashadi. Bejizga emas azizlar. Biz bir qancha xonalardan o'tib, mana so'nggisiga yetib keldik. O'ng qanotning oxirida kutubxona joylashgan azizlar. Bu vatan qasrining maxsus kutubxonasi. 35 yilda jamlangan 5000 dan oshiq kitoblar, noyob kitoblar bu yerda bor, noyob qo'lyozmalar bor. Jo'grafiya, tarix, iqtisodiyot bilan bog'liq eng noyob asarlarni topish mumkin. Arab tilida, ingliz tilida ham asarlar bor. Birlashgan Arab Amirliklarining konstitutsiyasi, ya'ni bosh qonusi ham bu yerda saqlanadi azizlar. Go'zal kutubxona, diqqat qarating, juda go'zal kutubxona va shayxning bir go'zal fikri menga yoqdi. Chiroyli fikr bildirgan ekan iqtisodiyot haqida. Iqtisodiyot asosida ilm bo'lmog'i kerak. Ilm bilan ungan iqtisod, ilm bilan yashnagan iqtisod uzoqqa boradi, barakatli bo'ladi ham davlat uchun, ham xalq uchun. Shuning uchun menimcha iqtisod bilan aynan o'sha davlat iqtisodi bilan shug'ullanayotganlar vijdonan haqli bir savolga javob topish kerak ichidan. Mening ilmim qay darajada, men iqtisodni qay darajada rivojlantira olaman va qanday hissa qo'sha olaman. Chunki birgina mana shu ilmsizlik oqibatida butun iqtisod yakson bo'lishi mumkin. Odamlarning noroziligiga sabab bo'lishi mumkin. Shuning uchun xalqning farovonligini belgilaydigan iqtisodning demak asosida ilm bo'lishi kerak. Ilmi borlar ishlash kerak deb o'ylayman. Juda go'zal kitoblar va kezi kelib yana boshqa bir tashrif ko'rganimizda inshaalloh ular bilan yaqindan tanishamiz degan umiddamiz azizlar. Sizlarga maxsus salomlar Vatan qasridan. Azizlar, ilm izlaydik. Ilm tafakkurimizda mana shunday oltin harflar ila bitilsin. Haqiqiy ilm insonni yuksaltiradi. Oltin mezon har birimizga nasib etsin. Azizlar, diqqat qarating, qancha insonlarning mehnati bor bu yerda. Qancha insonlarning mehnati.
ustozlar, prezidentlar, sheyxlar qanday taomlanadi? Mana shunday shaklda sizlar. Stol ustular joylashtiriladi. Azizlar, vatan qasri bilan bog'liq ajoyib faktlarni ulashdan davom etamiz azizlar. Ushbu go'zallikni yaratishda asosan 4 xil rangdan foydalanilgan. Bular oq rang, moviy rang, ko'k rang hamda och malla rang azizlar. Oq rang bu inson qalbining pokligi, go'zallik, tinchlik ma'nosini ifoda etadi. Moviy rang esa bu tinch, go'zal, musaffo osmon belgisi. Ko'k rang esa bu suv. Suvni nimadan azizlar bilasizlar? Demak, Arab ko'rfazi qirg'og'ida joylashgan Birlashgan Arab Amirliklari asosan. Shuning uchun ham uni anglatuvchi rang sifatida ko'k rang, suv rangi tanlangan azizlar. Suv ham bilasizlar, bu ob-havoda falastinlik ekan. Hozir u bilan ham savol javob qilamiz. Wow. So beautiful guys. So beautiful. Bu majlislar zal azizlar. Bu yerda shayxlar Thank you very much. We are with Palestine all times. And I wish you peace on the world. Thanks a lot. We're doing dua. We're doing dua. Thanks a lot. Thanks a lot, Daria. Thank you. Daria is a Palestinian again. We saw her again last week. Uning oilasi Palestinda o'zi esa shu yerda xizmat qilar ekan. Biz unga minnatdorchilik bildiramiz. U bizga majlislar zalini ko'rsatdi. U yerda sheyxlar yig'ib turadi. Eksklyuziv videolarni taqdim etaman azizlar. Daryoga omad tilab qolamiz. Falastinlik daryo. Azizlar, Birlashgan Arab Amirliklari prezidenti va vitse-prezidentiga yuborilgan sovg'alar, taqdim etilgan sovg'alar dunyoning turli
noktalarda. Siz joylar jannatdan bo'lsin. Ular jo'natgan medallarga ko'zimiz tushadi. Yana bir qancha davlatlarga yuborilgan medallarga ko'zimiz tushadi. Mana bu yerda maxsus tarzda tangalar ham bor. Ular ham sovg'a sifatida taqdim etilgan aslida. Mana bu yerda o'ziga xos bo'lgan san'at asarlarini ko'rishimiz mumkin. Bunaqa maxsus tarzda prezident surati tushirilgan. Uchta maxsus sovg'aga ko'zimiz tushyapti. Tilimiz hayajonda, chunki ular o'rtasidagi eng go'zali bu O'zbekistonlik azizlar. Bunga bir so'l qanotning oxirgi xonasidamiz. Bu majlislar zali, azizlar.
Bu vatan qasridagi yana bir kichik qasrcha desak bo'ladi. Bu yerda davlat ahamiyatiga molik bo'lgan ishlar hal qilinadi, azizlar. Va men sizning diqqatingizni ushbu qandilga qaratmoqchiman. Qandilning balandligi 11 metr, azizlar. Eni esa 8 metrdan iborat. Og'irligi 12 tonna. Taxmin qilingchi, bu yerda necha dona kristal bor? Vaqtingizni olmayman, o'zimda ham siznikini ham. Bu yerda 350 mingta kristal mana shunday ko'zni qamashtiruvchi holatda jamlangan, azizlar. Yana ma'lumotlarga qaraydigan bo'lsak, azizlar, bir inson bitta xonada yashashi lozim bo'lsa, mana shunda kichkina xonani mana shu yerda tasavvur etishingiz mumkin. Bu shunchaki qandil emas deb ma'lumot berishdi. Bu shunchaki qandil emas. Bu ichkaridagi shovqinni, ovozlarni o'ziga singdirib olish xususiyatiga ham ega ekan. Qarang vazifasini. Uning ikkita joy vazifasi bor. Biri xonaga mana shunday ko'rk berib, unga yog'du sochyapti, nur sochyapti, azizlar. Ikkinchisi esa ovozni o'ziga singdirib olarkan. Go'zallik ajoyib. Mana shu 12 tonnalik qandil esa bittagina poya bilan biriktirilgan, azizlar. Qoyil qolmasdan iloj yo'q. Manki reportaj sizlarga ma'qul keldi va yaxshiliklarda uchrashishga nasib etsa. Vatan qasridan maxsus reportaj Jasur Hamroyevdan bo'ldi. Rozi bo'linglar. Rozi bo'linglar, duo qilinglar. Bundan-da qiziqarli videolarni sizlar uchun tayyorlash menga ham yana va yana nasib etaversin. Abu Dabidan maxsus reportaj.